Eh, mana bu yog'ochlarni qarang, chiroyli, chiroyli yog'ochlar, chiroyli. Ko'kteridan mana shu yog'ochlar. Agar siz hali qurilish boshlamagan bo'lib yoki qurilish qilib turib tomni hali qilmagan bo'lsangiz, mana sizlarga yumaloq yog'ochlar. Eng yaxshi tarafi dastavkasi ham bor, ya'ni dastavkasi tekin. Siz mana shu videoni yaxshilab tomosha qilib, o'zingizga nima kerakligini aniqlab telefon qilsangiz bo'ldi. Hozir biz ko'kteridan yog'ochlarni ko'rsatyapmiz. Undan tashqari bruslarni ko'ramiz. Mana ko'kteridan bruslar va yana strepilalarni tomosha qilasiz. Narx-navosini o'rganamiz. Turibdi mana bu yerda. Ya'ni videorolik ancha foydali bo'ladi. Yana undan tashqari vassaliklarni ko'ramiz. Ya'ni vassaliklar hozirgi kunda necha puldan sotilyapti? Chunki bu ham rosa kerakli taxta turga kiradi. Ya'ni ularni narxlarini o'rganib chiqamiz. Yana undan ham tashqari har burslarni ko'ramiz. Ana ko'ringlar, katta-katta 18 ga 18 5 metrli va yana garbil taxtalar bor bu yerda. Ya'ni videorolik rostdan ham qiziqarli bo'ladi, do'stlar, qaranglar. Demak, unda men adres bilan tanishtiraman. Adres Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri. Biz asosan ekranga nomor yozib qo'yamiz. Ana shu nomorga telefon qilib, istagan vaqtingizda zakaz berishingiz mumkin. Allaqaysa ham berib qo'yiladi, ya'ni savdogarga telefon qilsangiz, albatta sizga gepozitsiya tashlab qo'yishadi. Demak, unda videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qani unda boshladik. Ibrohim aka, yaxshimisiz? Sizlaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustamjon, yaxshi kelganlaringmi aka? Yaxshi, rahmat. Qarang, ko'kteriyani uzunligini mana, yumaloq yog'ochlarini. Mashetdan boshlaymizmi? Xudo xolasa. Mashetdan boshlaymiz. Aka, qanaqa bu yog'ochlar uzunligi? Bismillahir rahmanir rahim. Ko'kteri materiallarimiz 4,5 metrli, Rustamjon. Endi bu eng arzon xonasi, Rustamjon. Xo'sh. Eng arzon xonasi. Qurigani bular. Qurigani. Endi IP'ga keladigan bo'lsa, hammasi pachkan ichida bir xil bo'lmaydi, Rustamjon. Go'sht suvaga ichida bo'ladi. 10 taga 2 donadan ingichkaroqini qo'shiladi o'ziga holatiga mosroq. Bir-birini qo'yib ketadigan. Haqiqatni gapiryapsiz. Ha, endi ingichkasini abrazes qilib metga olib chiqib qo'ydim, Rustamjon. Mana ingichkasi mana bunaqa holat bo'ladi, Rustamjon. Ashq holatda ekanda ingichkasi. Abrazesga olib chiqib. Bundan ingichkasi yo'q-a? Bundan ingichkasi bo'lmaydi. 28 tali, 36 tali, 36 tani ichida 7 ta bo'ladi, 28 tani ichida 6 ta bo'ladi. Bunaqa nimasi? 110 ming so'mdan, Rustamjon. 4,5 metrli. 4,5 metrli. 110 ming so'mdan. Keyin qarang, boshida gaplashib olaylik. Dastavka masalalari. Dastavka masalasi bo'yicha endi xudo xolasa vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. U tekinmi, pullimi? Yo, bepul. Bepul. Keyin dastavkaning summasi 10 milliondan ortiq bo'ladigan bo'lsa, misol hozir kim mayli, xudoga shukr, alhamdulillah telefon qilishda ishlarini bitkizib berdim, xudoga shukr. Demoqchimanki, misol 20 ta to'san olaman, turib misol uzoq adresni berishadigan bo'lsa, yo'l kirasi qoplamayapti. Qoplamaydi. Kamida misol 10 milliondan ortiqroq bo'ladigan bo'lsa, dastavkalarni qilib, xudo xolasa rozi rizochilik bilan ishlarini bitkizib beramiz inshaalloh. Demak, 10 million so'mdan yuqori bo'lsa, vodiy bo'lib bespilot dastavka. Endi qarang, sizni mana nomor telefon qilib, sizga zakaz berishadi. Mana shunaqa bitta pachka jo'natadigan bo'lsangiz, hozir ko'rsatdingiz-a, unaqa ingichkalarni sop qo'ymaysiz. Bilaman, siz halol ustasiz, halol savdogarsiz. Yaxshi-yaxshidan shu bitta pachka qilib jo'natasiz. Iloji bo'lsa, Rustamjon, iloji bo'lsa, o'zlari kelishsa, ko'rishib, bilishib, misol mana bu narsa yoqadi, bu narsa yo'q. Men misol buni ichiga misol bo'laveradigan misol holatiga o'ziga mos narsani qo'yganmi, ortiqcha ingichka narsa qo'yilmagan. Demoqchi bo'lganimki, usta bilan kelishsa, misol mana bu narsa bo'lmaydi deyiladigan bo'lsa, Rustamjon, men mana shu narsani olib qo'yaman. Almashtirib berasiz. Almashtirib beraman. I o'zlarini ko'yinlardek qilib nima qilinadi, xudo xolasa. Endi demoqchi bo'lganimki, o'zlari kelib, o'zlari ko'rib, o'zlari misol yuklashlarini men o'zim yuklatib olib o'tirib beraman. Prost o'zlari kelib shu yerga ko'rib olsa, ko'zlari bilan ko'rib. Nimaga bu imorat 100 yil turadigan narsa-da. To'g'ri. 100 yil ich menga qarg'ish emas, menga duo kerak. Duo kerak, albatta. Molodets. Aka, endi bu hozir 100 qancha dedingiz? 110 ming so'm. Eng arzon xonasi bu. Eng arzon xonasi. O'shanda ham agar ko'proq olsa, kelishadigan joy bor. Kelishtirib qilib beramiz inshaalloh. Kelishtirib qo'yasiz. Endi keyin mana bu 4,5 metrlik. Bu ham 4,5 metrlik. Atelar buni yoniga qo'yib qo'ydik. Qarishga keladigan bo'lsa, Rustamjon, qarishga keladigan bo'lsa, mana qarichim. Mana qarichim 22. 22. Mana mashina 3 qarichli bo'lyapti mashina narsa, Rustamjon.
Endi bu narsani Rustamjon 5 metrli qilib, 5 metrli qilib 170 ming, 170, 180 ming qilmadik Rustamjon. Mana shu narsani biz 4,5 metrli qilib, 4,5 metrli qilib odamlarga misol sal yengillik bo'lsin degan maqsadda. Misol bu narsaning foydasini ko'zlashmas. Hozir bu qanchadan bu bunisi? Bu narsaga 4,5 metrli qilib 150 ming so'mdan qilib qo'ydik mana shu narsani. 150 ming so'mdan yo'g'on ekan bu. Yo'g'on. Endi ingichkasi 110 ming so'm mana xonasi. Yo'g'oni mana 150 ming so'mlik xonasi. Endi 120 ming, 130 ming xonalari ham bor. Video davomida ko'rsatib ketamiz, xudo xolasi. Do'stlar, tomosha qilinglar. 4,5 metrlik ancha yo'g'on, mana biroz ingichka 110 ming so'm. Xo'p, endi bularcha, bular ham xuddi shunaqa. Bular mana mana shu ikki xona 110 ming so'mlik xona, ana 150 ming so'mlik xonasi. Endi Ibrohim aka, bunisi ham xuddi shuni singarimi? Bu ham 4,5 metrlik, 4,5 metrlik mana misol 4,5 metrlik mana qarichimda. Endi Rustamjon bitta gapki, mana 3 qarichli teri, mana bu narsa hozir 150 ming so'm deb, men hozir videoda bu haybatli qilib ko'rsatib turib jo'natib yuborishni hojati yo'q. Buni ayblarini aytib deb sotish kerak. Nima aybi bu? Aybi misol boshqacha material emas bu yerda, yo Kaliforniya yo boshqa material emas. Aybi bu, bu 3 qarichli, mana misol 3 qarichli narsani, 3 qarichli narsani. Misol o'ziga holatiga mos ingichkaroq qo'yilgan. İngiçkaraq qo'yilgan 10 taga 2 ta, masalan, mana 28 taga 6 dona qo'yiladi Rustamjon. Hammasi mana shunaqa bir xilda bo'lib, strashni ingichka emas, a? Yo'q, unaqa strashni ingichka emas. Hammasi bunaqa yo'g'on emas. Yo'g'on, hammasi mana shunaqa bir xilda bo'lmaydi Rustamjon. O'shalarda insof sari baraka qilib, insof sari baraka, xudo xolasin. O'zini yo'nalishiga, o'zini yo'nalishiga misol Hasan Husan misol ali sal chorog'i bor. Baquvati bor, ashna qilib qo'yib yuborsa bo'lar edigan holat. Bunisi nech pul hozir bunisi? Bular. Xo'p, bu pachka. Bunisi 150 ming so'm, mana bunisi 140 ming so'm, Rustam. 140 ming so'm. Misol hozir mana shu narsani Rustamjon 5 metrlik qilib, 6 metrlik qilib misol. 6 metrlik qilib 180 ming yo 5 metrlik qilib 170 ming so'm qilib qo'ysam bo'ladi. Men o'sha narsani odamlar misol olib, muyim olib, baraka topsin, xursand, orimay oladigan narsa qilib 4,5 metrga razmer qildim, xudo xolasin. Yo'q, 140 ming so'm, 140 ming so'm, 150 ming so'm. Dalshi 110 ming, 150 ming, 150 ming. Dalshi davom etamiz mana bu. Xo'p, bu 5 metrlik to'sinimiz. Bu 5 metrlik to'sinimiz ham o'sha nima? Ichida bor holatiga mos holati, mana shu bitta, ikkita pachka. Sizlar aytavering bularning narxlarini ham. Bir xil bo'lsa, buni ham qarichi mana Rustamjon, buni ham qarichi mana. Mana qarichim 22 Rustamjon, mana sinchalag'im, sinchalag'imga tegyapti mana. Bu ham 3 qarichli. Bu 3 qarichli. 170 ming so'mlik xona. 170 ming so'm qalinroq ekan bular. 170 ming xona. 28 ta ichida. Bu 28 ta. 28 ta bo'ladi. Endi hozir men Rustamjon bitta gapga ali nima deydi? İçini açıp durup bunu ko'rsatib, ali nima qilishni hojat yo'q video davomida. Misol har dor kelsam da ko'rib turib yuklanayotganda haqiqatan mana bu narsa bo'lmaydi deydigan bo'lsa, men olib qo'yaman, xudo xolasa. İnsof sari baraka. Nimaga? Men mana avvali bunday narsani to'sin ichiga tiqib qo'ymayman, Rustamjon. Bunday narsani tiqib qo'ymayman. Masalan, 3 qarichli narsani ko'rsatib turib, 1,5 qarichli narsani tiqib qo'yilmaydi. İnsof sari baraka. O'zini yo'nalishiga mos tushadigan narsani qo'yilyapti. Gap yo'q. Gap yo'q. Xo'p, bu ham 4,5 metrli. 4,5 metrli. 4,5 metrli mana bu holat. Bu ham bo'sh 140 ming so'mlik xonasi. 140 ming so'm, 28 ta. 28 ta. Hop, bu keyin mana bu 5 metrliklarimiz, bu ham rasa baquvat. Futbolni terilgan, xudo xolasin. Tak tak qilishini qarang. Ovozi zo'r ekan a teralarni. 5 metrlik qilishini. 5 metrlik. Rasa baquvat holati, 180 ming so'mlik holati. Nariga 170 mingdan 5 metrliklar. 180 ming so'mmi? 180 ming deb, sal baquvatroq terildi. Keyin mana 6 metrliklarimiz Rustamjon. Xo'sh, mana 6 metrlar. 6 metrlik. Xudo xolasa chiroyli narsalar. Chiroyli narsalar ko'p teri. Xo'p, narxi 180 ming so'm bu 6 metrlik degan. 180 ming so'mdan, a? 180 ming so'm. Endi buni ham kelishadigan joylari bor. Kelisha, yo, misol Rustamjon bunaqada, hozir bu 5 metrlik 180 ming so'm dedim-ku, unari 170 ming so'm. Ali, bu 6 metrlik bu 200 ming so'm yoki 190 ming so'm bas. Maqsad savdo qilgan narxini aytaman. Maqsad savdo qilib, xudo xolasa, har dollarga ma'qul keladigan, og'rinmasdan oladigan narxlarni aytib ketyapman. 180 ming bu 6 metrlik to'sinimiz. Do'stlar, mana sizlarga
Uyda oturgan holatda mana aka halol sotuvchilar menga shunaqa 6 metrli, 5 metrli, 4 metrli, 4 metrli, 4 metrli desangiz, sizga yuklab dastaki qilib adresingizga olib borib tashlab qo'yadilar. Unaqa aldov bo'lmaydi buning ichida. Yaxshi insonlar, hada maqtovermayman, prosta aytmoqchimanki, yaxshi-yaxshi teriklar, arzon. İkincisi mana keyingisi qaysi? Qanaqa 6 metrli holat. Endi mana 4,5 metrli bor Rustamjon. 4,5 metrli yo'q. 4,5 metrli yo'q. Rasa baquvat narsa. Endi buni hali yukni davomida olishadigan bo'lsa, misol, yuk davomida misol olishadigan bo'lsa, hariga ham qo'yib yuborsa bo'laveradi buni holatda. Hariga ham. Misol buni 6 metrlik qilib 200 ming qilmadi yo 5 metrlik qilib 180 ming qilmadi, 4,5 metrlik qilib, 4,5 metrlik qilib 150 ming so'mdan qil sot narxni pichib qo'ydik. Yuk davomida hari yo bir narsa olishadigan bo'lsa ustumga boshqa narsaga qo'yib yuborishadi bu. Donasini 150 ming so'mdan qilib qo'ydik. Endi buni harini, metrini 100 ming so'mdan deganda, Rustamjon. Mashina qalaylik, odamlarga sa yengillik bo'lsa, faqat foydani o'ylab biz, Rustamjon, odamlarni ham, hozir imorat qilayotgan odamni ham. Gap yo'q. Imorat qilayotgan odamni ham maladiz. Siz klient qilmoqchisiz. Siz sotib qochmoqchi emassiz-da. Klient qilmoqchilar. Ya'ni siz misol uchun hurmatli obunachilar, olmoqchi bo'lsangiz, sotib oldingiz, siz albatta qo'shningizga kimgadir tavsiya qilasiz, shuning uchun klient qilmoqchilar. Qarang, 150 ming so'mdan zo'r narx. Gap yo'q. Dastavkalari bilan birgalikda. Zo'r. Keyin mana 28 talik. Bu to'sinlarimiz mana bitta, ikkita. Bitta, ikkita 3 pachka mana shu. 3 pachka. 3 pachka mana shu 4,5 metrlik to'sinimiz. Xo'p, 130 ming so'mlik xonasi bu Rustam. 130 ming so'mdan mana yaqinlashtiramiz. Yaqinlashtiramiz. Abrazeska mana bu bittani olib chiqarib qo'yganman mana Rustam. Eng ingichkasi deb-a? Abrazeska mana shu. Mana shu narsa abrazeska. Endi misol ingichkasi qanaqali, suvagi qanaqa degan savolga misol kamerada misol video davomida ko'rishib, holati mana shunaqa holat. Endi men hozir qarachimi misol men konkretni hali hozir kamerada uyg'on ko'rinadi-ku. Qarachimda mana qarachim 22. 22 mana 2 qarashdan jiccha oshiqroq. Siz tag'anam eng past emas, o'rta jotini ishlayapsiz. 2 qarishdan jiccha oshiqroq. Endi qarayr Rustamjon. Bu eng ingichkada ichidagi. Ha, endi ingichkasi. Endi Rustamjon, mana yo'g'onini men hozir ko'rsatib beraman mana. 2 qarishdan 3 qarishga jiccha yetib yetmaydi. Mana men misol sinchalag'imga tegib turibdi Rustamjon. Buni misol ham plus tomonini, ham minus tomonini nimaga? Olgan ham, sotgan ham bir-biri o'ttamiz. O'ttadali norozichilik pul ham barakali bo'lsa Rustamjon. Ba'zilar sotib olgandan keyin sotib olgan odam ham xursand bo'lib olib holat unaqa ekan deydiku, shunaqa holat qilmoqchi emassiz. 130 ming so'mlik xonasi mana mana shu bitta, ikkita, uchta. Abrazeska bitta chiqarib qo'yganman. Xo'p. Endi bu 28 bu 100 nech pul dedim men buni? 130 ming so'mlik xonasi. Xo'p, endi mana ikki bitta, ikkita, uchta pachka. Mana bitta, ikkita yo, mana 2 ta pachka. Bu 2 ta pachka, 3 ta pachkani ko'rsatibman. Bitta 2 ta pachka. 2 ta pachka bu 120 ming so'mlik xonasi Rustam. 120 ming so'm. 120 ming so'mlik xonasi. Narigini 130 ming so'm, mana 120 ming so'm, narigi 110 ming so'm ingichkasi. Xo'p, mana 4,5 metrligimiz, mana 4,5 metrligimiz. Mana 4,5 metrmi bu? Ha, bu ham 4,5 metrlik. Aytayapman, 5 metrlik qilib kesmadim Rustamjon. 4,5 metrlik qilib kesdim. Hali orzoroq tushsin odamlarga. Nimaga yarim metrdan qo'ymaydi bu narsani? Duvolchak 4 metrlik uylarga. Misol 5 metrlik qilib, misol 170 ming olgandan yarim metrdan qo'ymaydi. O'sha narsani 25 santimetrdan qo'ysa, misol ustalar uni o'zi tushunadi, juda yaxshi. Ingichka 4,5 bo'lib qolmaydi demoqchiman. Baquvat bo'ladi, 25 dan minadi. O'shani hisobiga. Ana shu 140 ming so'm, 150 ming so'mdan. Mana shu gaplar uchun bittadan layk bosib qo'yinglar. Agar bosmagan bo'lsangiz, qarang, mana shuning puli qancha endi 4,5 metrlik yog'onni. 140 ming so'mdan berib yuboradi. 140 ming so'mdan mana bu o'rdilar. Kelib qolinglar, olib qolinglar. Endi biz mana bu 5 metrlik, 5 metrligimizga keldik, xudo xolasa. Mana bu 2 ta pachka 5 metrlik. Bu 5 metrlikdan arzonroq varianti Rustamjon. 5. Arzonroq varianti. Mana abrazeska mu ingichkasini mana suvagini chiqarib qo'yganman Rustamjon. Suvagini chiqarib qo'yganman. Endi mana qarichim 20 22 mana. Mana. Eng ingichkasi. Eng ingichkasi Rustamjon. Eng ingichkasi. Endi men nima uchun buni aytayapman? Unaqasidan ham 2 dona.
10'taki 2'te bo'ladi ustam. 10'taki 2'te bo'ladi. 28'taki ustam. 6 dona koyuladı. 28'taki 6 dona koyuladı. Bunun narxi 145 bin simdi. 145 bin simdi. 145 bin simdi. 5 metrli yumaloq yog'och. 5 metrli to'sinimiz. Tushunarli. Xo'p, endi bu 6 metrli sarroblarimizga keldik. Narxlar qanaqa? Stabilmi yo tushganmi yo ko'tarilganmi hozirgi holatda? Hozirgi holatda Rustamjon nima deydi? Yo oldingidan narxmi yoki? Oldingi narxlardan ancha tushgan. Ancha tushgan. Mesela sarroblarimiz mesela 100 mingni sotardi. Bir donasini 100 mingni sotardi. Hozir mana shu sarroblarimizni o'tgan safar ham jicha bilmam 90 mingmi chiqardim shekilli yo 80 ming chiqardim o'tgan safargi narximda. Hozir buni narxi 80 mingmi. 80 ming. Agar 90 ming chiqargan bo'lsangiz, videoni ko'ramiz. 80 ming bo'lsa 15 6 metrli sarrobni 80 ming so'm. 80 ming so'mli 6 metrlik. 6 metrli sarrob. 6 metrlik. Drushkalarimizni ham bir qator ko'rsatib ko'ramiz, Rustamjon. Ikki qayta 4 metrlik to'sinimiz bu. Rustamjon, mana 4 metrlik drushkamiz. 4 metrlik drushka. Endi drushka qatadir kashelik deydi, qatadir drushka deydi. Mana mana shu drushkalarimiz. 4 metrlik holatda buni narxi ha bir xildi. 4 metrli holati buni narxi 25 ming so'mdan. 25 ming so'mdan donasi. Donasi. Keyin mana 3 metrli tom tevasiga ustun, pustun, sarrob, sarroblar tayiga qo'ygani 3 metrli ustunlarimiz. Bularda narxi 30 ming so'mdan, 30 ming so'mdan. Mana bu 3 metrli bu kashaklarimiz Rustamjon. 3 metrli kashak 15 ming so'mdan bu. 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan bu. Xo'p, keyin mana 3 metrli to'sinimiz Rustamjon. 3 metrli to'sin, kichkina joylarga, nima deydi? To'singa. Ha, 2 metrli, shunday joylarga, 2.5 metrli joylarga to'singa tashlaydigan holati. Donasi 50 ming so'mdan bu. 50 ming so'mdan donasi mana. Xo'p, endi 4 metrli to'sinimiz qoldi. Bu tarafda. Hozir buni ham ko'ramiz. Mana. Xo'p, 4 metrli to'sinimiz Rustamjon bu. 28 tali, mana 21 tali mana. 28 tali, 21 tali. Buni ham o'ziga holatiga qarab obrazingiz qo'ymadim bunga. Rustamjon. Mana qarichi mana 22, mana. Endi o'zlari hisobini olib nima qilib olishaveradi Rustamjon. O'shanga qarab holatiga qarab 10 taga 2 donadan qo'yilgan, 21 taga 4 ta qo'yilgan Rustamjon. Buni narxi 85 ming so'm. 85 ming so'm? 85 ming so'm. Endi bu 4 metrli to'sinni holatiga qarab chiqib ketaveradi. Masalan 80 ming simdan Rustamjon 80 mingdan 100 ming simgacha holati bor 4 metrli to'sinni. Endi keling misol ko'rib nima qilishadigan bo'lsa, mana shu holat 85 ming sim Rustamjon. Hozir bizda 2 pachka qoldi. Endi chop arshayapti, terib ulgurmadik 4 metrli to'sinimiz. Endi aka, hozir biz yumaloq yog'ochlar bilan tanishdik. Endi bizni nima kutyapti? Endi biz abrizdan reka, strapl, brus, 7-13 bruslarimizni ko'rsatamiz, vassalarimizni ko'rsatamiz, xudo xolasa. Ketdik, o'shalardan bir ko'raylik. Demak, yumaloq yog'ochdan so'ng mana bularni ko'ramiz. Abrizni nimalarimiz, bruslarimiz Rustamjon, bu 7-13 bo'ladi. 7 bag'i bo'ladi, 13 bag'i bo'ladi. Endi buni aypini aytadigan bo'lsak, Rustamjon, tevaga chiqing-da. Tevaga chiqing. Ona garbil turibdi-ku. Mana garbil. Aha. Ashunaqa garbillaringiz ham bo'ladi, Rustamjon. Garbalari bo'ladi. Buni donasi 90 ming simdan Rustamjon. Uzunligi necha buni? Uzunligi 4 metrlik, qalinligi 7 lik, eniga 13 lik. Xo'p, buni 4.5 metrligi hozir planamada chiqyapti. 4.5 metrligi ham bor Rustamjon. Xo'p, 4.5 metrligi 7 ga 13 120 ming simdan Rustamjon. Qancha kerak bo'lsa yetkazib berasiz? Xudo xolasa. Keyin mana abrizni strapilalarimiz Rustamjon. Bunaqa chorqirra bo'ladi bu. Chorqirra bo'ladi. To'rt tomoni mana bunda garbili bo'lmaydi buni. Garbili bo'lmaydi. Buni donasi 50 ming so'mdan Rustamjon. 50 ming so'm. Keyin mana juplik bo'ladi Rustamjon. Mana. Juplik bo'ladi. Mana sal garbiroq bo'ladi buni. Nimasi? Donasi nima sal garbir. Endi abzorni ham aytib ko'rish kerak-da, bunaqa bo'ladi mana. Hammasi chorqirra bo'lmaydi. Xo'p, buni donasi 42 ming so'mdan. Uzunligi 4 metr. Uzunligi 4 metrlik, 4 ga 12 bo'ladi. 4 ga 12, do'stlar. Keyin bu 3 metrlik. Abrizni strapilamiz. 3 metrlik donasi
qalini to'r bo'ladi, endi 12 bo'ladi, uzunligi 3 metrli bo'ladi. Buni donasi 35 ming so'mdan Rustamjon. 35 ming so'mdan mana sizga yetarli darajada bor. Buni Rustamjon bitta 4, bitta 3 qilib berdi deyshadigan bo'lsa, 6 metrli strapel bo'ladigan bo'lsa, bo'ladi. 6 metrli qilib berdi deyshadigan bo'lsa, xo'p. 75 ming so'mdan qilib beraman 6 metrli strapelani. Bitta 4, bitta 3 beraman. Ular menga 75 ming so'mdan hisob kitob qilishaveradi. Tushunarli, tushunarli. Endi vassaliklarni ko'ramiz. Vassaliklarimizga keldi Rustamjon. Bu qalini 2 bo'ladi, eni 15. 10 dan 18 gacha bo'ladi eni. 10 dan 18 gacha bo'ladi mana. Bu mana olib kelingda mana metta eni ko'rsatildi tevasini. Mana tevasi bunaqa holatda. Mana shunaqa holatda qo'zaga archilgan mana. Enekim orqa tomoni mana. Vassani orqa tomoni qo'zaga archilgan holati Rustamjon. Bu 100 kvadrat joyizga, 100 kvadrat joyiga. Endi ochig'ini aytgan yaxshi, 100 kvadrat joyiga bu 100 kvadrat olsa yetmaydi Rustamjon. 10 kvadrat, 20 kvadrat qo'shib olish kerak, qo'shib olish kerak. Qo'zani archilganini hisobiga 20 ming so'm hisoblab qo'yganmiz Rustamjon. Buni qo'zag'ini archilmagani bor Rustamjon. Qo'zag'ini archilmagani bor. Uni 100 kvadrat joyiga 100 kvadrat yetadi Rustamjon. Hozir buni 1 kvadratda qanchadan? 1 kvadrat metr 1 kvadratda 20 ming so'mdan buni. Qo'zag'i archilgan vassa. Mana men sizga bu bittani obrazingizga ko'rsatayta. Qani? Vassaning. O, pashti taxta ekanda bu. Pashti, bu katta g'ulani chiqarilgan. Mana qalini ham ikki qo'zag'lari yo'q. Hamma yo'q, xudo xolisi. Ali nima dedi? Olgan odam orinmaydigan narsa. Endi buni qo'zaqligi bor, 18 ming so'm bu. Buni 100 ga 100 olsa bemalol aytadi. Men undan 20 minglikdan 100 kvadrat olsa, endi buni ko'proq nimaga olishyapti? Ali sasna olishib, sasnaga nima qilishyapti? Vassaga. Ashunaqa nimalarga ko'proq sasna nima olgan odamlar, sasnani to'sin olgan odamlar vassasini mashinadan qilib olishyapti. Demak buni 1 kvadratda 20 ming so'm. 20 ming so'm. Donalab sotilmaydimi bu? Yo, bu donalab sotilmaydi Rustamjon. Donalab sotilmasa ekan. Agar sizga kerak bo'lsa, mana vassaliklar bor ekan. Endi aka, vassaliklardan so'ng nimani ko'ramiz? Endi garbilni ko'ramiz. Garbilni ko'ramiz. Garbillarni ko'ramiz. Mana garbillar, garbillar. Rustamjon. Taxtalar. Buni mana bu ichida holati hozir berdik. Mana holati, mana. Mana u bunga ulanadi Rustamjon. O'zi 4 metrli garbil deyiladi bu narsani. Xo'sh. Masalan, mana 3 metrga mana u 1,5 metrni bunday qilib ulab qo'yilib, ulangan. Tevasdagi holati, mana bunaqa holat. Mana bunaqa holat tevasdagi holati. Bular 100 kvadratga 100 kvadrat bemalol bu xudo xolisa bosaveradi. Ammo lekin qo'zag'i bor buni. Bilinga qo'zag'i bor degani. Po'sqolog'i bor demoq. Po'sqolog'i. Shukr, o'rtasiga shukurka deydi. Shukurkasi bor. Buni hisob kitobi qanaqa bo'ladi? Buni hisob kitobi mana bu 1 metr mana edi. Uzuni 4 metrli. Mana shu tevasi degani o'zi 4 kvadrat Rustamjon. Buni 1 kvadrati 18 ming so'mdan. 18 ming so'm. 18 ming so'mdan bu. Lombostagidan qilinadi tabi ham. O'sha to'sindan keyingi maqib turgan qamish qo'yib turib, loy poy u qutur nima qilinaveradi. Tushunarli. Bular bir xil narxi? Bir xil xudo xolasa bu. Hammasi bir xildi. Tushunarli. Endi aka, biz aytan nima ko'ramiz? Nima ko'rsak yaxshi? Bu xarini ko'raylik mana. Xari mana, xari. Xarini tomosha qilinglar mana. 18 ga 18 bo'ladi. Endi 18 ga 18 5 metrgacha Rustamjon 100 ming so'm. Agar 5 metrdan ag'i 6 7 8 9 bo'ladigan bo'lsa, ag'iga 120 ming so'mdan hisoblanadi. Hozir mana shu 100 ming so'mdan. 1 metri, 1 metri buni. 100 ming so'm, 5 metrgacha 100 ming so'm. 5 metrdan ag'i 6 7 8 9 10 ketaveradigan bo'lsa, ag'i 120. Hozir mana shu bir donasi necha pul to'g'ri keladi? Bir donasi 5 metrligi mana shu 500 ming so'mga to'g'ri keladi. 500 ming so'm mana shu 5 metrli. 18 ga 18 bu. Xarri brus deyshatda buni, har xil. Endi molxona nima? Darvozaxonaning tevasiga qo'yishadi. Anaqa nimaga qo'yishadi? Tushunarli. Azizlar, mana bu 6 metrlik strapelalarni ko'ramiz. 6 metrlik strapelalarimiz Rustamjon bu. Mana shu holatda 6 metrlik strapela, bir donasi 6 metrligi 60 ming so'm. 60 ming so'mdan bir donasi. Mana ko'ringlar, chiroyliroq ekan. Agar bu ham Rustamjon, masalan, mana shu holatda bir xilda bo'lmaydi. O'ziga
qaraganda xayol chog'rog'i ichida bo'ladi ustoz. Unaqa strashni emas. Strashni unaqa drochka va bundansa qo'y maqlamaydi, qilmagan. Xolasa. Shunarli. Lekin serop, ha? Mana. Xolasa, yetkazib berishingizda muammo bo'lmaydi. Xolasa, aka. Hop, endi biz nima kutyapti? Rekalarmi yoki? Rekalarimizni ko'ramiz endi. Ana, albatta rekalarimiz bor. Rekalarni ko'ramiz. Mana, mana, mana sizga rekalar, rekalar. Rekalarimiz Rustamjon 4 ga 4 chiqqan, o'zi asli 308 ga 308 bo'lib qoladi. Rustamjon. 4 metrligini o'zi Rustamjon. 4 metrlik pachkani o'zi 4000 so'mdan Rustamjon. 4000 so'm. Endi 3 metr, 2 metr, 4 metrlik qilib aralashtirib beriladigan bo'lsa 3800 so'mdan bo'ladi. Endi nima qilib 2 metrlikni o'zini olinadigan bo'lsa Rustamjon? Aql 2 metrlik dozini olinadigan bo'lsa 2 metrligini o'zar Rustamjon 3500 so'mdan. 3500 so'mdan 1 metr? 1 metr. Da, mana. 4 metrligini o'zi 4000 so'm, 4 3 2 aralashganiki 3800 so'm, 2 metrligini o'zi 3500 so'm. Tushunarli. Mana do'stlar, rekalar Mirza Teredan, o'sha Ko'k Teredan rekalar. Endi vassani. Vassaliklarni yana bir ko'ramizmi? Vassani, hali shoh vassani ko'ramiz. Chunki ko'pchilikka kerak. Qanaqa bu vassaliklar? Bu vassalarimiz Rustamjon. Shoh vassa deyiladi, buni donasi 15 tadan terilgan Rustamjon. Bir qatori 4 kvadrat bo'ladi, 15 donadan terilgan. Buni kvadrati 14 ming so'mdan. 14 ming so'mdan. Endi 11 talik qilib 10 ming so'mdan sotdi Rustamjon. Kvadrat chiqib ali naqa holat bo'lmasdan undan 15 talik qilib 14 ming so'mdan qilib beryapti. Qo'zag'i bor bu vassamizni. Bulardan ham yetkazib berasizlar, ha? Bulardan ham yetkazib beraman. Qalini qalin, oma eniga 50, xudo xolasa bexijolat. Molodets aka. Endi aka biz nimani ko'rsak bo'ladi yoki o'zi hamma narsani ko'rib bo'ldik? Bo'ldi endi, xudo xolasa. Ko'k terini hamma qismini ko'rsatdik aka. Bo'lmasam qarang, jivo holatda nomeringizni ayting-chi. Shtobi shu nomeringizga telefon qilganda o'chiq ekan, deyishmasin. Qaytgancha azizlar qaranglar, mobodo telefonlar har xil holat bo'lishi mumkin, terak kesgan ketib qololar. Antenna yo'q-a, antenna bor joyda bo'lishi mumkin. Ana shunda biz teri masalasi bo'yicha telefon qilgandik, o'chiq ekan deb SMS yopib yuborsangiz, o'zlari qaytib chiqadi. O'sha nomerlaringizni ayting-chi. 90395 10000 91li 040 3135. Xuddi shuni bo'lar mana ekranda bor. Ha, Telegram o'shanda yozishingiz mumkin yoki telefon qilishingiz mumkin. Biz esa azizlar ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlasamiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.